Azizbek Jabbarxanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Xristian odamdan ko'proq pul olib qilingan xizmat uchun. Ya'ni keragidan ortiq. Keyin shu pulni qiynalgan musulmonga ihson qilib bersa bo'ladimi? Avvalo kim bilan bo'lsa-da, yolg'on ishlatmasdan qilingan xizmatmi yoki tijoriy savdomi yolg'on ishlatmasdan shariat man qilmagan jihatdan pul topishi ruxsat. Ruxsat. Masalan, 1 so'mlik narsani o'rni kelib qoldi, 1000 so'mga sotdingiz. 990 so'm, 99 so'm foyda ko'rdingiz. Bu yolg'on aralashmasa, qarshingizdagi odamga nisbatan xiyla, makr, ayt, bunaqa narsalarni bekitib sotmagan bo'lsangiz, joiz. Nimaga joiz? Qur'onda Alloh taolo bayni halol qilganda mutlaq zikr qildi. Ahallallohul bay'a dedi. Bayni halol qildi, mutlaq ya'ni. Al mutlaqu yajri ala itloqihi. Qoida bor. Alloh taolo mutlaq zikr qildimi, savdoning mutlaq turi halol bo'ladi. Falon foiz qo'ysin, piston foiz ajratsin degan gap yo'q. Qur'onda ham, hadisda ham. Hadis sharifda sahobalardan ba'zilari kelib, "Ya Allohning rasuli, bozorni belgilab bering" deyishdi. Bozorni belgilab bering, qancha qo'yaylik tijoratgami, shuni ishga. Deganda, "Bozor Allohniki" dedilar. "Alloh belgilaydi" dedilar. Shuning uchun bozorga mutlaq ma'noda mudohala qilinmaydi. Qo'ygan savdoyni sotaverasiz. Lekin bizda islom axloqi bor. Qarshingizdagi odamni foydasini ko'zlab, uni ham roziligini birinchi planga qo'yib harakat qilsangiz baraka bo'ladi. Lekin siz aytayotgan savolga ko'ra, boshqa din vakili bilan oldi-berdi qildingiz. Keragidan ortiq pul oldingiz xizmatingizga. Va bu yolg'on bo'lgani yo'q. Aytdingiz, rozi bo'ldi, qilib berdi. Endi bu sizni ko'nglingizni g'ash qilyapti. Aslida halol sizga. Lekin ko'nglingizni g'ash qilyapti. O'sha pulni kambag'al musulmonga ishlatib olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Bundan savob umid qilinadi. Buni savobi bor. Endi yo'ldan topib olindi yoki birovning haqqini o'zlashtirdi, haq egasi topilmay qoldi. Qidirdingiz, topa olmadingiz. Bu pulni ham boshqa odamga berib yuborish kerak. Mana bunda savob umid qila olmaysiz, chunki pul sizniki emas. Birovning haqqi. Yo, noto'g'ri yo'l bilan kelgan sizga. Alloh taolo "Va la ta'kulu amvalakum baynakum bil batil" dedi. Oranglarda botil yo'l bilan mol yemanglar dedi. Qur'onda Alloh taolo yemaslikka buyurdi. Lekin asosiy iste'mol yeyishga bog'liq bo'lganligi uchun bu iste'mol qilindi. Zikrul juz irodatul kul deyiladi. Yeyishni zikr qilindi, hamma narsa iroda qilindi o'zi aslida. Haromdan kiyish ham harom, haromdan yeyish ham harom, haromdan ta'lim olish ham harom, haromdan dam olish, hamma narsa harom bo'ladi haromdan topilgan pul bilan. Unda demak qo'lingizda mablag' bo'lib qoldi, uni boshqa odamga savob umid qilmasdan berib olasiz. Lekin halol yo'l bilan topgan pulingizga ko'nglingiz g'ash bo'lsa-da, bosh kambag'alga bersangiz yaxshi, afzal. Ayniqsa bugungi kunlarda. Ramazon yaqinlashyapti birodarlar. Bugun 13, 14 ga o'tgan bo'lsak, 10 kun qolib qoladi. Ramazonga odamlar qiyinchilik bilan kirish ehtimoli bor. Hozir ba'zi birodarlarimiz juda katta xayriya kampaniyasini boshlayapti. Duo qilib turinglar. Bugun e'tibor bergan bo'lsanglar, bir narsa qo'ydik. Shunga o'xshagan ba'zi yaxshi ahli xayrlar juda katta ishlarni qilishmoqchi. Alloh taolo shu ahli xayrlarga, ahli fazillarga himmat bersin. Asosan o'sha ta'affuf bo'lgan, iffati bo'lgan, yuzidan, gap so'zidan kambag'alligi bilinib turgan odamlarni topib, o'shnaqalarga xayriya qilish kerak. So'ralmaydi. Ularda iffat bor. Bugungi biz qo'ygan anaqani ham eshitdinglar-da telefondagi gapni. U onaxon telefonni bir burchagida onaxon iffatli onaxon ekanligini bildiryapti. Yaxshilab eshitdingdi. Yordam bering, devor olmayaptilar, deyaptilar-u, orqasidan nima deyaptilar? Yoki telefon beringlar, birorta telefon qilay deyaptilar. Ya'ni xijolat qilyaptilar. Mana shunaqangi odamlarni topib yaxshilik qilish kerak. Ayni o'rni shu. Bir xijolatli gaplar bo'ldi. 1197mi nomer? Xristan to'q odamlar telefon qilyapti. Olib borsak uy dang'illama yordam olyapti. Bu bo'lmaydi bu.
u kambag'allarning haqqi u. Albatta shu boy, puli bor, imkoniyati bor, sharoiti bor odamlar bu masalada sal ildamroq, g'ayratliroq bo'lish kerak. Qilib topib musannif adhamlarga beringlar, tarqatib beradi. Musannif adhamlarning juda yaxshi ishi shu. Tarqatsin, yaxshi, alhamdulillah xizmat bo'lyapti. Ma'xatni gapirib nima qiladi? O'zini ishini qilsin. Eng katta savob ish o'sha. U ma'noda gap yo'q, xiyonat qilmaydi. Topgan mablag'inglar bo'lsa, borib musannif adhamga beringlar. Mana shu mablag'ni kambag'allarga tarqatib bering. Zo'r. Men ham tarafkashman. Men ham inshaalloh bir sharoitim qilib turibmiz hozir birikta odamlar bilan. Balki olib borib berarmiz. Musanniflarga tarqatib berlaring deb.